Qayda intizom bo'lmasa ish bo'lmaydi. Birinchidan. Ikkinchidan mana eng dolzar palla keldi paxtada. Eng dolzar. Hozir mana shu paxtaga nima deydi, ishlov berish boshqasi qancha ishlov bersangiz paxtaga hozir paxta oladi. Jazira issiqda boyagi saratonda bir issiq ursa, keyin ikkinchi yarisni yo'qotib qo'yasiz. Keyin nima bo'ladi? 3-chi yarisga kuningiz qoladi. Endi oddiy tilda, fermer tilida gapirganda yaris bo'lmasa sanagan. Mana mana shu dalani fermeri kim? Lekin mana eng katta narsa oq ildiz eng rivojlangan davri eng 20 iyundan boshlanadi. Uzoqni 10-chi, uzoqni 15-chi iyuldagacha eng rivojlangan davri bo'ladi. Lekin shuni nima deydi? Ya'ni 10 kun qoldi. Uzoqni 15-chi iyulgacha. Sentyabrdan boshlab, 1-sentyabrdan boshlab boyagi ildizni qobiliyati 13% bo'ladi. Ildizni. O'sha paytda hamma nima ishlab bersa o'sha paytda qabul qilar hammasini. Uzashtirar. O'sha kerak bo'lsa 65 emas, 70%gacha ildizni rivojlantirib berish kerak. U o'zining ishini qilib yotdi. Boyagi u sholan to'ktiradi, ko'sak to'ktiradi, boshqa qiladi. 70% zarar yetib. Agar ishlab bo'lmasa